Dada, nihoyat o'zingiz keldingizmi? Siz nihoyat Yauchi uchun ona topmoqchisiz. Chiroyli xola, onamda ham shu marjondan bor. Onam sizdan Yauchi bilan birga bo'lishingizni so'radimi? Unday emas. Men uchrashuvga keldim, xolos. Yauchi, to'polon qilishni bas qilganda ovqatingni ye. Noto'g'ri odamni tanladingiz. Ko'rkorona uchrashish uchun kelganim yo'q. To'g'ri. Bu aynan 9-stol. Siz xafa bo'lishingiz shart emas. Xulq-atvoringiz yaxshi ekan. Menga moddiy shart-sharoit qiziq emas, chunki menda hammasi bor. Aksincha, mening shartlarimga rozi bo'lsangiz, sizga va qizingizga g'amxo'rlik qilaman. Kimligingiz muhim emas. Muhimi bu 6-stol. 9-stol yon tomonda. Chiyu, shu siz aytgan yuqori martabali odammi? Hattoki qarshimdagi yigitchalik ham ko'zni quvnatmayapti. Qara, bu Chinxiao, Pingling ko'chasidagi kambag'allardan biri. Nima, taomingni o'zgartirish uchun qizingni olib keldingmi?